Nechi kilo? 8 kilo tashladim. 8 kilo. Bir kursda shu nimada 8 kilo Bir tashladim. oyligida? 15 Bir oy- kunlikda ay, 15 oldim. kunlik. 15 kunlikda 8 kilo tashladim. Vau, вообще zo'r tashlabsiz. 8 yana olaman dedim, keyin siz kelmayapti dedingiz. Shu orada bo'lib turibdir deb, oradan yana 15 kun o'tgandan keyin уже boshlandi bo'lib qoldimda. Men aytdim, bundan bo'lmadi shekilli desam. Hozir men shunday anaqa qilay, mana bu mahsulotlar aytyapsizda, drenajdan ichdingiz, detoksdan ichdingiz, kollagendan ichdingiz. И yana qanaqasi? Yana qaysi edi? Ha, kollagen. O'xshagan yashilchi. Ha, Proslim. Proslim Mana. ichdim. Proslim. Ha, o'shandan ichdim, detoks ichdim, drenaj ichdim и keyin kollagen ichdim, uchovsini ichdim. Ama o'sha siz aytgandek, hamma yo'g'ini nima qilib ichdim. Buzmasdan o'sha- Buzmasdan ichdim. Shu Buzmasdan o'sha vaqti-vaqtida. Programma bo'yicha. Programma.